Dastur davomida xorij hayotiga oid xabar. Yakshanba kuni Birlashgan Millatlar Tashkiloti Moskva uning Kaxovka GS portlaganidan so'ng taklif qilgan yordamini rad etganini e'lon qildi. Tashkilotning ta'kidlashicha, yordam taklif qilishga qurbonlar soni ko'paygani, ifloslangan suv esa Ukraina janubidagi plyajlarni yopib qo'yishga majbur qilgani sabab bo'lgan. Reuters axborot agentligi bugun Kreml yordamni nega rad etganini izohlaganini xabar qildi. Aytilishicha, bunga xavfsizlik masalasi va boshqa nuanslar sabab bo'lgan. Ma'lumot uchun 8-iyun kuni Kaxovka GS to'g'oni portlashi oqibatida Kherson viloyatidagi ayrim qishloqlar yuvilib ketgan, aholi suv ta'minotidan uzilib qolgan. Aholi o'rtasida va davlat idoralarida tadbirkorlarga nisbatan munosabat o'zgardi. Jamiyat ularning obro'si va mavqeyi kun sayin ortib bormoqda. Natijada ichki va tashqi bozorda o'z mustahkam o'rniga, nufuzi va brendiga ega bo'lgan haqiqiy tadbirkorlarimiz sinfi shakllandi. Bu borada davlat rahbari tomonidan ham ular faoliyatini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan bir qator normativ huquqiy hujjatlar, qaror va farmonlar qabul qilinmoqda. Tadbirkor nafaqat o'zi daromad topadi, balki boshqalarning ham moddiy manfaatdorlik ko'rishi ro'zg'ori farovon bo'lishiga zamin yaratadi. Ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish kabi sohalarda muvaffaqiyatga erishgan tadbirkorlar faoliyati tufayli bugun minglab odamlar doimiy ish joyiga ega bo'lishgan. Ayniqsa turli darajada qabul qilinayotgan qarorlar, normativ huquqiy hujjatlar hamda olib borilayotgan iqtisodiy islohotlarning ayrim jihatlari tadbirkorlik subyektlari faoliyati barqarorligiga to'g'ridan-to'g'ri bog'liq. Shuning uchun butun dunyoda bo'lgani kabi mamlakatimizda ham tadbirkor subyektlarini rivojlantirishga katta e'tibor qaratilmoqda. So'nggi 6 yil davomida 3000 ga yaqin normativ huquq hujjatlar qabul qilingan. Bu huquq hujjatlarini qabul qilishdan asosiy maqsad bu davlat va tadbirkorlar o'rtasidagi munosabatni shaffoflikka olib kelish. Endi birgina davlat xizmatlari sohasini oladigan bo'lsa, 2017-yilda respublikaning barcha hududlarida davlat xizmatlari markazi tashkil etildi. Tadbirkorlik faoliyati sohasi bo'yicha 130 ga yaqin ruxsat beruvchi litsenziya talab shartlari bekor qilindi. Shuningdek, yana bir muhim o'zgarishlardan biri bu biznes ombudsman devoni apparat tashkil etilganligi. Ushbu institut tashkil etilgandan boshlab, ya'ni tadbirkorlik faoliyati o'tkazilgan tekshiruvlar tizimli nazoratga olindi. Shuningdek, tadbirkorlar faoliyatiga qonunga xilof ravishda aralashganlik va to'sqinlik qilganlik, ularning faoliyatini asossiz to'xtatib qo'yganlik uchun mansabdor shaxslarga nisbatan nafaqat intizomiy, ma'muriy yoki jinoiy javobgarlik choralarini qo'llash bilan bir qatorda tadbirkorlarga yetkazilgan zararni bevosita ushbu xodimdan undirilishini ta'minlash talabi qo'yildi. Masalan, tadbirkorning faoliyatiga asossiz aralashuv natijasida ishlab chiqarilmasdan, sotilmasdan yoki o'z vaqtida sotilmasligi natijasida mahsulotning yaroqsiz holga kelishi tufayli qisman yoki to'liq o'z qiymatini yo'qotishi, shuningdek, buyurtmachilar bilan tuzilgan shartnomada ko'rsatilgan shartlarni bajarish imkoni bo'lmaganligi natijasida olinmagan daromad tadbirkorga yetkazilgan zarar deb hisoblanadi va tekshiruvchi mansabdor shaxs bu zararni qoplaydi. Tekshiruvlar tizimi yaratilgandan boshlab buyurtmalarning 50% nazorat qiluvchi organlar tomonidan kelgan buyurtmalarning 50% rad etilgan. Bu degani bu davlat organlari o'tkazilayotgan tadbirkorlik faoliyati o'tkazilayotgan barcha tekshiruvlar tizimli nazoratga olingan. Tadbirkor boy bo'lsa, xalq ham boy bo'ladi. Xalq boy mamlakat iqtisodiyoti rivojlanadi. Bugun iqtisodiy islohotlarni amalga oshirishda ham ana shu bosh g'oyaga tayanilmoqda.